O'g'li, bosamiz, bosamiz, aka. Shuni yutsa, o'zim gift konkursiga start beraman. Ye, go go, o'g'li. Layklar bosamiz, o'g'li, layklar bosamiz. 10 ta odam yig'sa qilamiz, keyin siz bo'lishingiz mumkin. Ye. San kimsan? Matqovul deyishing taga nima qilyapsan? Mani tanimadingizmi? Matqovul aka родной asragan o'g'illari bo'laman. Ye. Shunday ham bo'lagan. Nima qilyapsan bu yerga? Mana турбичка nima edi? Qanaqa турбичка? Shtativ bu, amaki. Dadam yashingiz bormi? Kiring uyga. Manga unda gaplaringni qilma, uka. Soat nechi bo'ldi? 12:50. O, как раз shu 12 dan 50 ta o'tganga san shu yerdan скорый olib ketganmi? Man bilan nima ishingiz bor, amaki? Kiring uyga, battle o'ynayapman. Battle'ni tushunmasangiz ham kerak, amaki. Battle jang degani. Yo'q, o'g'li, bosamiz. Battle deysan, men yaxshi tushunaman u ishlaringni. Bu ishingdan ko'ra o'qisang bo'lmaydimi? X, Y o'qi, Gandini o'qi. Mana Gandini ham o'qib bir kam bo'lgani yo'q. Mana bu ham kelganimdan beri o'qiydi. Kimdi bu o'zi? Shogirdlarimdan bo'ladi, amaki bu, neta gapirma. Ye, amaki, nima deyapsiz? TikTok sirlarini yozib berganlar. O'shani o'rganib chiqaman. Вообще chalg'itmayman. Qayerga keluvdim? Ha, mana. Chingizni yutishni usullari. Yo, mayo, ikkoving ham tamom bo'libsan-ki. Sizlarni ko'rgan ota-bobolarimiz qattim gapiraydi lekin. E, nima deganimiz bu? Bizlar ko'rsa nima degan bo'ladi ota bobolarimiz? Страны молодой, bari как demaydi deydi. Vo, hozirgi trendki zamon bilan hamnafas yuribsizki, yuring, TikTokka biza bilan chiqasiz. Ha, bu TikTok deganing soqqolingmi? Ha? Ha, ketdik bo'lmasa, men носки ni ushla. Ha, keldingmi? Keldim. Oyog'ingga nima qildi? Oyoqni so'rama. Yo'lga kelgunimcha 1,5 mingta askar bilan Chingizxon yo'limdan chiqib qoldi. E, Chingizxon 12 asrga o'tib ketganki. O'tmagan ekan, tarix bizni aldagan ekan. U qisman tirik ekan. Keyin nima bo'ldi? Mani tanishdimi, qo'yib yuborishdi. E, qo'ysangchi, sani mandan boshqa hech kim tanimaydi. Ya. Mani bilasan, mahallada do'konim bor. Ha. A Gitler nos olgan undan. E, qo'ysangchi, ketdim mana. E, to'xta, davomini eshitay undan qizig'i. A o'zing zo'r bo'lsang bo'pti. Amanmi? Ha, boraman, yaqinga. Ha, yaxshi, bo'pti, mana. Ha, kim bilan buncha gaplashding? Ayat, so'rama, san hozir ishonmayman deysang, gapni ko'paytir. Ha, ishonaman, aytqani. Ey, indamay kosmosdagilar bilan gaplashdim. Qo'ysangchi, karantina bo'lmaydi. Ana ishonmaysan dedimki, bo'ladi antenna. Sun'iy intellekt rivojlangan. San oldiga kelgili yo'q, birdan lopni boshlaysan. E, indamay o'tiray, gap bor. E. Alo. Ha, Gagarin.